Molda uzun olamaz. Olmaydı, 5 tane. 5 tane ha? Bozor ne kaldı? Mol kiraydıken mayda kal 3 milyon, 3 milyon mol kiraydıken bunlar gibi olsa 40 yıllık tabi semit kez veriyoruz. Rakam var ha? Aytayın rakamı. 2 milyon 23 tane demek, soruyam da. Bana, haykeler demek, mollarda. Şunlar da tutuşlar, akırıyam diyeceğim bana. Hakanımız ayı çıkak olamadı. Aleyküm, assalamu aleyküm. Akalar ukalar, Samarqand viloyatidan biz tashrif buyurdik. 29 dekabr haftani 3-chi kuni Qashqadaryo Qoraburuq bozoriga keldik, Chiroqchi jahon bozoriga. Bu yerda hozir mayda mollardan narxidan video qildik. Adilni videolar bo'ldi. 5ta 6ta qismgacha qilamiz. Yemish narxidan ona bola, qo'ylar, demak, mollar hamma-hammasi adilni. Hurmatli do'stlar, mana buzoqchilardan boshladik, xudo xohlasa. 3ta navozcha, keyin g'inojlariga o'tamiz. Ukam qancha ekan bu buzoqchilar? Molda uzun olamaz. Olmaydı, 5 tane. 5 tane ha? Bozor ne kıldı? Bozor... Karıştan sürer. Bozor ne kıldı haki? 4'ten sürdü, çok 4'ten. 1 madik ha? 4 milyon sundan demek. 12 milyonga 1 madik, 4 alasın. 4 alasını 12 milyon sundan birilmaktı bana, buzokçular. Orkaları bana bile tüketişken, burası sol mister yok bana, buzokçular. Yaxşı. Hozir qanday bugun? Aka, arzon qimmat bo'ladi. O'rta, ha? Yaxshilagan. Qimillagan. Bir sayoqday bo'ldi shunga endi. Xo'p, rahmat sizga. Mana keyingi buzoqlarga o'tamiz. Mana hozir. Asroqqa chaylik qani? Buni suyib bo'lmaydi-ku, semiz deysiz. Voy aka, buzoqlar nechi puldan ekan? Tur yarımdan et yapız ha? Bozor ne de yaptı? Bozor 3-3 yarım ha. 3-3 yarımdan soru yaptı. Bir genimiz yok ha? 3 milyon, 3 yarım milyon sonundan soru yaptı. Geçen bu zor süre. 70-80 balandaki bu. Bazen ağır kur yapsın ha kadar. Bana ki bu zorlar yutamız. Demek. Aka charchamasmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Olmang. Assalomu alaykum. Nechta deyapsiz aka bu? Bularni aka 5 milliondan deyapman. 5 milliondan aytyapsiz. Ikkalasi 8.5 dan so'rayapti. 8.5 dan so'rayapti. 37 so'rayapti aka. 37 unisini. Ha, mana buni aka 6.5 dan deyapman, 5600 ming so'rayapti aka buni. Oqlatim shu. Tozami. Shuni ha? Ha, aka. Bozor bo'lgan aka qanday? Mol kiraydigan mayda xal 3 million, 3 million dan mol kiraydigan bunlarga bo'lsa, 40 yillik tabi sem yetkazib beramiz aka. Raqam bor-a? Aytinglar raqamni. 99 deb kod bilan. 344 344 5985. 5995. Ismingiz? Ha? Ismingiz? Qancha akamiz? Demak, qancha akamiz nollari mana. Qaynalmasan nima olib aytalmaysan? Qana mollari. Aytilgan narxlar. Bizga aka berdim aka. Ko'rsatilgan narxlar mana. Qormaz aka, savdosi qancha bo'lyapti uni? 22.5. Ko'kcha. 22.5 ga mana savdochasi bo'lyapti, bergani yo'q mana. Balandligi ham, demak, old. Mana. Keyingilariga ko'rsatib o'tamiz, yosh buzoqchilardan. Polvon charchamayapsizmi? Zerikmayapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanchadan deyapsiz buzoqchilar? 3.5 deyapman aka. 3.5 dan deyapsiz, ha? Maydachasini qancha deyapsiz? Buni 3 deyapsiz aka, maydani. 3 million. Shuni qancha qildi maydachasini? Buni aka 2 million so'rayapti. 2 million, bunisini? Bunisini 23 so'rayapti. 23 so'rayapti. 2 million 23 dan demak so'rayapti, ha? Ha, shunday. Mana, aykalar demak, mollarda shu narsadan so'ralyapti ekan, ho'kizcha hammasi. Mana bu tomonda buzoqchilarimiz bor. Demak, 5tasi akamizniki ekan. Qanchadan qildingiz ham aka? Bormaysiz. Bormaysiz, 5tadan. Barakam. Nesidan qilyapti aka bular? Hamali. Xo'p deymiz. Bormaysiz akalar, charchamasdan. Buzoqchilar nechi puldan ekan? 4dan deyapsiz, ha? Aka, realni bozor qilganini ayting shu. Ko'pchilik tomosha qiladi-da. 3 milliondan so'rayapti. Bermadingiz, ha? 3 million so'mdan so'ralyapti ekan, mana shu buzoqchilarni berganim yo'q deyapti mana. Mana. Endi eng yosh buzoqchilarga o'tamiz. Bormaysiz aka. 1.5 dan. Ho'kizchami? Urg'och. Urg'och. Bozor qancha qilyapti? Bozor 1 million 200 dan so'rayapti. 1 million 200 dan berganmiz yo'q aka?
1 million 200 000 so'mdan so'ralyapti ekan. Mana yosh buzoqchilarimizda, demak, berganimiz yo'q, deyapti. Mana demak, qo'ying. 1 million 200 dan bergan yo'q ekan mana. Qoyil ekan. Yo'q, deyapti. Qaysi sagi bunisi? Mana. Aka, bugun bozor qanday? Bozor arzon lekin 1 million 300 so'rayapti, katta tana. Shu buzoqcha. Ha. 1 million 300? 1 million 300 so'rayapti. Odamlardan umuman hisob yo'q ekan-da hozir. O'ldirdingizga. 1 million 300 so'rayapti ekan mana. Ariqcha ekan-a bizachasi. Ko'pkardan tushgan faqat. Ha, ko'pkardanmi? Ko'pkardan tushgan. Ha. Yangi yilga katta chopilib qilish uchun chiqdi. Polvon aka. Qo'y, mana polvon akamiz, demak, bayramga bu yoq xudo xolasa maydada ekan, boshlaygan mana. Mayli aka, sog' bo'ling. Xo'p. Mana buzoqchalarda. Aka, buni to'shda 1 million 200 dan qilyaptimi? 1 million 200 ming so'm buzoqchalar qilyapti ekan mana. Aka, endi biram shu. Bo'ldi. Bormang aka. Buzoqchilar nechidan qilyapti bozor? 3.5 dan aka, 3.5 dan deyapman. Bozor nima dedi aka, 3.5. Bozor 7.5 so'radi, 2.5. 7.5 so'rayapti. Bozor tashladimi aka? Hozir ko'tarilyapti-ku endi. Ozgina-ozgina, ha? Oldim, toza tashladim. Mana, ozgina, demak, ko'tarilyapti edi. 2.5 dan so'rayapti ekan. 5.75 mana akalar. Hozirda rezultat, demak, baland bo'lyapti ekan. Qimmatlashyapti ekan buzoqchilarda ekan. Boy aka, nechi puldan ekan bular? Buni 17 dan oldim. Oldingiz? Ha, buni 17.5 dan. 17.5 dan oldingiz. Qo'yiling. 1 million 700, 1 million 750. Urg'ochimi? Ikkalasi ham urg'och ekan. Mana buzoqchilar. Mana buzoqchilar. Oldingizmi ikkoni? Nech bilasizmi ikkoni? Mana bu tomondan keldilar. Hozir buzoqchilarni ko'rsatib o'tamiz. Mana yosh buzoqcha, akamiz o'zida 4 ta ekan. Boyaga hormang. Nechidan deyapti buzoqchilar? Buzoqlar nechidan deyapmiz aka? Akamiz aytishni xohlamadi. Qanchadan oldingiz aka? Nechi bo'ldi? 67 bo'ldi ikkalasi. Mana kattagina ojinchalar. Aka, nechi puldan ekan bular? Hormang. Charchamayapsizmi? 2.5 dan. 2.5 dan aytyapsiz. Bozor nima deydi aka shular? Bozor 4 million jetmay so'rayapti-da. 8mi? Shunday so'rayapti. 3 million 700, 900, 800, ha? Mana ikkalasi. 38, 39 so'ralyapti ekan mana buzoqchilar, xunojimlar. Yaxshi yomonmas. Qancha qildingiz amaki buni? 1.5. Bozor nima dedi amaki? 1.5. 1.5 so'rayapti ekan shunisi. Jetiyarim berdi. Buni ochinchalar. Qancha ekan aka? 28 deb. Bozor nima dedi? Bozor 23 deb. 23 qilyapti buzoqchani. Bozor ko'tarildimi? Ozgina. Aka, nechiga oldingiz buni? 21 ga oldim. 21 ga olibdi. 2 million 100 000 so'mda mana shu chiroyli buzoqchani olibdi akalar. Mana. Bu tomonda, demak, olingan narxlari ham bor. Hozir so'rab o'tamiz. Aka, buzoqlar qanchadan olinadi? Sormaysizmi? 2.5 dan oldik aka. 2.5 dan nechta bo'ldi aka? 8 ta. 8 ta. Ho'kizchami? Ho'kizchi. Ho'kizcha 2.5 million so'mdan mana 8 ta olibdi. Mana. 8 tasi bir joyda 2.5 million. Xo'p. Aka, buzoqchani necha deyapsiz? 2.5 deyapsiz aka. Bo'lsa qancha qildi aka? Hozir 1 million 800, 1 900 so'rayapti. Bermas. 1 million 800, 1 million 900 ga yo'q. Onasi ayrildi-da, demak. Olingan mollar mana bu yerga stakalarga baylangan ekanlar. Bitlar mana yerda. 250? 250 ming so'mga mana shu takachamikan? 10 ming dollarlik.
250 ming ot. Şunu sana mı? 18 yarım şunu sorup diyeceğim. 18 yarım. Sauda sabol yaptı. Akka turtun ne mi soru yazma? Kaçı soru adız? Ne çıkıldıyız akka? Etme yaptı. Akkalar bana 9000-10000 video kaldık. Albatta öz fikirlerinizi bildiriz. Aşağıdır yok. Kandayık narhnova, katta kurgan ve cümah narhlar. Kanday bitta solishtirib ko'rib aytishlaringiz mumkin. Ha, demak, Allohchalarda ham hammasini video qildik, takkasidan boshlab. Hozir katta qo'chqorigacha. Endi akalar sotilgan narxlardan bo'ladi. Hammaga omad tilayman.